Assalomu alaykum, hurmatli Limon TV muxlislari. Sizlarga o'zimni ishlarimdan bir namunalar ko'rsatib boraman. Hozirgi vaqtda mana 80 kuba Lifan skuterimiz tayyor bo'ldi. Qisqacha obzor qilib o'taman. Lifan skuterimiz 100 km'ga 2 litr rasxod qiladi. Maksimal tezligi 80, ekonomichni varianti. Juda ham qulay. Otomobil sistemalari buni obzor qilaman. Fiksatorda o'taladi, motorlari ideal holatda qilingan. Fiksatorlarni ko'rsatib o'taman. Biz avarinka, danli, blizhna, pulni, pavrot hamma yo'q ishlaydi. Motorlargacha pulni qilingan, taxlangan, balonlar ham ideal holatda. Oldi faralarga 15% laminat tortib, ichiga ksenon ledlar qo'yilgan. Montaj sistemalarini gapirib o'taman. Zavodskoy montaj sistemasidan tubdan farq qiladi. Metlarni qotirib qo'yamiz. Skuterni asosiy bir detallari, hamma detali biz bir joyga to'plab jamlaganmiz. Zavodskoyda zaryadka relesi, magnetini yechib qo'yish kerak. Yo bo'lmasa kommutator o'rtada bo'ladi. Biz hammasini qulay bo'lishi uchun bir joyga to'plaganmiz va bulardan biz davobga beramiz. Ya'ni ertaga misol bular kuyib qolgan taqdirda ustaga borib o'tirmaysizda o'zi stikerdan almashtirib qo'yaverasiz. Keyin zavodskoy montajdan ko'ra ancha qulaylik jihatlari perdehnitor o'rnatilgan. Bular kabellarga nagruzka kelganda bular kuyadi. Bular arzimagan 5000 pul turadi. Benzin datchik, spidometr hamma yo'q ishlaydi. Umuman rasxod yo'q, faqat mazaqa minish kerak. Oldilariga ham nima terganmiz. Tunda bu ham qora qizil juda chiroyli turadi. Telegram silkamni ham qoldiraman. Pastda nomerlarni bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Bu va boshqa motoskuterlarni zakaz asosida terib beramiz. Bemalol yozib xabar yo'llashlaringiz mumkin. Har qanday motoskuterlarni terib beramiz. Bike bo'ladi, boshqa bo'ladimi? Zakaz asosida qanaqa rang xohlaysiz? Masalan, mashinaga nima o'rnatsa, xohlagan narsangizni o'rnatib, buni chiroyli qilib terib, dastavka qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlarimiz mavjud. Shuni tekin. Pul o'tkazish, hisob raqam, naqd hammasi bor. Mahsulot qo'lingizga olgandan keyin to'lov qilasiz. Bizda hech qanaqa yo'q, nimalar yo'q.